Time TV hamkorligidagi Time mikrofoni loyihasi. Manba: Yuz mumtoz faylasuf. Muhriddin Nurmurodov o'qidi. Milletlik Fales. Buyuklar. Milletlik Fales. Milattan avvalgi 625-547 yillar. Milletlik Fales o'z zamonasidagi 7 donishmandning biri bo'lgan. Aytishlaricha, Fales shu 7 donishmandning ichiga yetakchilik qildi. U birinchilardan bo'lib tabiat haqida fikr yuritgan. Quyosh tutilishi uning oy bilan to'silishi tufayli yuz berishi birinchi bo'lib Fales anglagan. Diametr aylanani teng ikkiga bo'lishini isbotlab bergan. Fales falakiyatshunoslik bilan ham shug'ullanib, quyosh tutilishini oldindan aytib bergan. Fales Misr ehromlarining balandligini ularning soyasiga qarab o'lchagan. U yolg'izlikda hayot kechirib, davlat ishlariga aralashmagan. Uning quyidagi asarlari ma'lum. Quyoshning harakati haqida. Teng kunlik haqida. Sitsion shunday guvohlik beradi. Falsafa Falesdan boshlanadi. U birinchi edi. Ko'hna qo'lyozmalarda Falesning hachari bilan sodir bo'lgan mana shu voqea hikoya qilinadi. Ustiga bir necha qop tuz ortilgan hachir daryoni kechib o'tayotganda bexosdan toyib ketadi. Natijada ivigan qoplardagi tuz erib, hachirning yuki yengillashib qoladi. Shundan so'ng hachir daryodan kechib o'tayotganda har safar atayin suvga bir shung'ib olishni odat qiladi. Nihoyat Fales hachirning bu hayranglarini sezib qolib, uning ustiga yum solingan qoplarni ochishni buyuradi. Hachir noiloj ayyorlikdan voz kechib, odatni tark etishga majbur bo'ladi.